Koreyskiy seriallarni yaxshi ko'rmaydiganlar ham bu doramani ko'rsa tugatmagunigacha uxlamaydi. Sizdan like va obuna, mendan tahlil. Bir necha yillardan buyon siz uchun ideal er va farzandingiz uchun eng yaxshi ota bo'lib kelayotgan inson qotil, jinoyatchi bo'lishi mumkin. Eshitilishi qanchalik vahimali bo'lsa, serial ham xuddi shunday. Bilamizki, koreyaliklar triller janrini qoyillatishadi. Masalan, Kalmar o'yini. Ular tomoshabinni qanday qilib o'zida ushlab qolishi yaxshi biladi. Yovuzlik gulida ham triller janriga murojaat qilingan. Serial birgina savol ustiga qurilgan. Detektiv va jinoyatchi o'rtasidagi muhabbat aslida haqiqatmi yoki hammasi yolg'on? Eng muhim g'oya esa otaning qilgan ishlari uchun farzand javob bermaydi va yomondan faqat yomon farzand tug'iladi degani emas. Chunki qotil aslida kim ekanligini va u kimning farzandi ekanligini serialni ko'rganlar yaxshi biladi. Ijodkorlar butun insonlarga qara aytishyaptiki, noto'g'ri gumon va asossiz ayblovlar orqasidan tuzukkina insonni ruhiy nosog'lom ahvolga keltirishimiz mumkin. Bir insonga ommaviy dafqa qilsak, uni jamiyatdan va hattoki o'zidan uzoqlashishiga sababchi bo'lib qolamiz. Siz bularga e'tibor bermagan bo'lishingiz mumkin.